Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ana so'nggi mana arashallar zo'ri keldi mana. Ikkita ona bolasi ham bor ichida. Bitta yaqin tug'ish yaqini ham bor. Ana son obunachilarga gapingizni gapiravering endi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Qo'ylarni zo'ri kelgan. Gigant ekan, ana son qo'ylari. Kelgan 9 dona. 9 dona. Bolasi bor ichida. Ichida ikkita ona bolasi bor. Bittasi bolasi qo'chqor, bittasi sovliq, ha? Ha, anasi qo'chqor. Qo'chqor ham jonivor. Qulog'i ham, ha? Ana son. Qulog'i uzun. Toza qo'ydi. Voh, jonivor, mashalloh deb qo'yinglar ko'rganda. O bittasini bolasi sovliq. Kichikroq. Yurgizinglar sen. Qo'ylarni ko'ringmi dumba dastalarni. Qo'ylar hammasi bo'g'oz. Xudo xohlasa. Mana qorasi yaqinroq bo'g'oz. Tug'ay deb turibdi ekan mana shunisi. Ya bugun ya ertaga tug'adi mana shu qo'y. Hurmatli obunachilar. Zo'rlari kelibdi mana. Yosh variantidan kelgan. Yoshlari qanaqa bo'ladi anason? 2 tish, 4 tish. Yo'lda 6 tishi bitta ikkita bor. Bitta bor. Voy mashalloh. Bu qo'chqormi, sovliqmi bu? Ha, anason? Sovliqmi bu? Ha. Qo'ydi ko'ring. Bo'yi ham ha, 90 dan baland ekan ha. Quyilsa, ha. Mashalloh. Mana tishi. Tishini ko'rsating shuni. Zo'r. Haydanglar qo'yiladi bir. Xudo xohlasa qo'ylarni zo'r kelgan. Ikkita bitta afg'oni ham bor. Bitta afg'oni ham bor ekan, ha, ko'zim tushganday bo'ldi. Bitta afg'oni bor. Aylantirib yuboring. Mana mana ikkalasi ona bola. Bolasi sog'liq. Voy mashalloh, jonivor. Hali bir haftalik ham bo'lmabdi shekilli bu. Mana qo'ydi ko'ring. Voy mashalloh, muncha katta u anason. Bo'ylarini ko'rsangiz 90 plus. Voy jonivorlar toza ekanda, o'zi ham ranglari ham. Bular Qo'yver. sog'liq. Bu sog'liq bo'g'oz. Bo'g'ozmi bu? Ha, qo'ydi ko'ring. Sekin sekin. Bolani ham zo'r beribdi o'zi ham. Bu jonivor tug'ay deb turibdi ekan. Hurmatli obunachilar. Like, подписка ni bosib tursalaring bundan zo'rlari ham keladi, xudo xolasa. Qo'ylarga qarang, mashalloh. Bu jonivorlar. Narxlari bomba bo'ladi, xudo xohlasa qo'ylarni. Bir olishadigan bo'lsa, xudo xohlasa arzon beramiz. Narxlarni bomba qilib bersangiz telefon qilib turishadi. Obunachilar. Qo'yib ketamiz. Voy jonivor. Jonivor. Ash qora tug'ay deb turibdi ekanda hurmatli obunachilar. Yaxshisini sizlarga ilindik. Bu sovuqlarni ko'rib borib, qo'chqorlar hijolat bo'lib ketadi-da. Qo'chqorlar haqiqiy hijolat bo'ladi buni ko'rganda. Sal neraqa haydangchi? Hoji aka, To'sib turing. Hoji aka. To'sib turing hoji aka qo'yiladi. Dumbalarni qarang. Jonivorlar toza ekan o'zi ham. Tozasi, gigant variant so'ragan akalarga. Bunaqasi hadeb ham bo'lolmaydi. Charchag'i bor ekanda qo'yiladi. Charchog'i bor, kecha kechqurun kelgan. Noyoblari kelibdi-da, noyoblari. Bir joyga olishganda ikkita bolasi bonusga. Bonusi ham bormi hali? Ikkita bitta qo'chqori bor mana zo'ri. Quloqlarini ko'ring. Voy mashalloh, Bonus qulog'ini. qulog'ini ko'ring aka. Qulog'ini tumshug'iga olib boringchi. Voy mashalloh. Jonivorni chiroyliligini qaranglar, obunachilar. Mana shu ham yaqin bo'g'iz. Qo'ylar cho'tkis kelgan, xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaydi. Yeb ichishi, sog'lig'i. Dastlabkasi Toshkentgacha. Bepul. Bepul. Toshkentgachami? Toshkentgacha bepul. E, vodiygacha deyatgandingiz, endi Toshkentga aylanib qoldim. Toshkentga ham o'tib ketaveradi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana dastlabkasi ham tekin bo'lib qoldi. Toshkentda Ishlari o'ta zo'r, yeb ichishlari sinovdan o'tgan. Ay mashalloh. Ana hurmatli obunachilar, ko'rdilarmi? Jonivorlar. Jonivorlar. Endi bular narxini ayting, ana son. Hammasini bir joyga olishsa. Narxlari 11 million so'mdan. 11 million so'mdan kami bor. Xayri bor. Ayri bor. Bo'ldi. Obunachilar telefon qilishadi, xudo xolasa, ana son. Yosh oyliklari yaxshi. Qarisi yo'q. Zo'r, zo'r. Like bosishlarni bosaverasizlar. Nomerlar. Nomerlari hop, ikkita nomer bor. 88lik Hop, 825 2300. keyingisi. Ikkinchisi 70lik 226 44 42. Bo'ldi. Telefon qilishsa, lokatsiya tashlab beraverasiz. Kasada beriladi. Bo'ldi. Молодец.